Pullar ham borgan sari isib ketyapti. Sizlarga zo'r taklif bilan avzorimizni boshlaymiz. Juda ham chiroyli rubashkamiz keldi. Razmerlar standart bo'ladi, matosi muslin bo'ladi. Stoyka varanglik, orqa tomonlar bilan juda ham chiroyli. Hozir kunlar issiq payti mazaga kiyasiz, vitrovkalar bilan kiysanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli mana bunaqa yubkamiz keladi, jins yubkamiz. Razmerlari L bo'ladi. Bu razmerlar standart bo'ladi. O'zbek razmerida 42, 44, 46 va 48 va 52 ga ham bemalol keladi. Qo'rqmasdan xarid qilishingiz mumkin. Yubkamizni e'tibor bersanglar, yubkamiz juda ham chiroyli yubkamiz. L razmer mana. Bel qismini ko'pchilik so'raydi, bel qismi necha santimetr chiqadi deb ko'pchilik so'raydi. Bel qismini sizlar uchun o'lchab beramiz. Bel qismi 34 santimetr chiqdi. Bo'y qismini o'lchab beramiz, qaranglar. Bo'y qismini o'lchab beramiz. 91 santimetr chiqdi. Shunaqa zo'r rubashkalar va yubkalar olaman deysizmi? Aynan bizning do'konga tashrif buyurib, ipodrom o'zbek bozoriga kelasiz. Shunaqa zo'r dvoykaga ega bo'lasiz. Qarang, zo'r. Shaxsan men sizlarga zo'r skidkalar qilib beraman. Kelaverasizlar do'konga.